Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Iltimos yozib yuboringlar. Ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Assalomu alaykum. Boshlandimi? Ha, boshlandi. Efirimizni boshladik. Ovoz bormi? Iltimos yordam berib yuboringlar azizlarim. Ure, ure, bor, ovoz bor, eshityapmiz. Aha.
Katta rahmat azizlarim, katta rahmat bo'ldi. Xavotirga tushayotgandim. Demak azizlarim, bugun biz sizlar bilan yana bir ajoyib jonli efirga yig'ildik. Bugungi efirimizni mavzusi yana meni shogirdlarim. Bilasizlar, men shogirdlarimning natijalari bilan doim faxrlanib kelganman, doim faxrlanaman, chunki meni shogirdlarim kimlargadir yordam bera oladigan darajada bo'lishsa, kimlarnidir hayoti o'zgarishiga, yaxshi tomonga o'zgarishiga o'z hissasini qo'sha oladigan darajada bo'lishsa, bu albatta men uchun baxt hisoblanadi. Ya'ni tasavvur qiling, siz daraxt ekdingiz va siz ekkan daraxt katta bo'ldi. Siz uni soyasida dam olyapsiz. Maza qilasiz, to'g'rimi? Mana endi men ekdim, parvarish qildim, katta qildim. Endi bu katta daraxt bo'ldi. Men buni soyasida o'tirib dam olyapman, deb maza qilib dam olasiz, to'g'rimi? Oradan yillar o'tadi va bu daraxt meva beradi. Meva bergandan keyin mevalari lim-molim pishib, bu mevalarni uzib olib yesangiz, bonka, varenya yopsangiz, yana nimalargadir bu mevalarni ishlab tanovul qilsangiz, siz o'z-o'zidan qilgan mehnatingizni rohatini ko'rishni boshlaysiz. Ya'ni mana shuncha qilgan mehnatim, meni shuncha qilgan harakatlarim mana shunday natija berdi. Va men mana hozir mana shu polizlarni yoki bo'lmasam poliz debman, mana shu mevalarni tanovul qilyapman, iste'mol qilyapman, bolalarimga beryapman deysiz-da, yana xursand bo'lasiz, yana va yana xursand bo'lasiz. Xuddi shunday menda ham azizlarim. Men shuncha yil, mana 12 yildan buyon o'qiyman, izlanaman. Doim rivojlanish yo'lidaman, doim o'qishda, doim tajriba orttirishda shu yo'ldaman va 12 yildan buyon men ko'plab shogirdlar chiqardim. Minglab shogirdlar chiqardim. Va meni shogirdlarim bugungi kunda butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda insonlarga yordam berib, ularni hayotini o'zgartirib, ularga hissa qo'shmoqda, ularni yaxshi tomonga hayotini o'zgarishiga hissa qo'shmoqda. Va bu har bir ustoz uchun bu baxt hisoblanadi. Ya'ni qachondir mehr berib, qachondir bilim berib, nimanidir o'rgatib, anaqa qiladi-da ustoz va oradan vaqt o'tgandan keyin ustozni maqsadlarini, ustozni niyatlarini o'quvchilari, shogirdlari amalga oshirayotganini ko'rib sevinadi. Men doim shogirdlarimga aytaman, raqobat yo'q narsa. Raqib va raqobat bu yo'q deyman. Chunki haqiqatan ham shunday-da, dunyoda 8 milliard inson bor. Va bu 8 milliard insonda agarda 1%iga biz yordam beramiz desak, bizni umrimiz yetmaydi hattoki 1%iga yordam berishga. Tushuntiryapmanmi? 8 milliard insonda 1%iga ham yordam berishga bizni umrimiz yetmaydi. Agarda 20 ta barmog'imizni og'zimizga tiqsak ham. Agarda bizni maqsadimiz, ya'ni insonning maqsadi insoniyatga yordam berish, odamlarga yordam berish bo'lsa, unda 8 milliard insonga bitta inson yordam bera olmaydi. Bu mumkin emas. Lekin agarda shu inson shogirdlar chiqarsa, shogirdlar bilan birgalikda qancha ko'p shogirdlar bo'lsa va shogirdlar bilan birgalikda insoniyatga yordam bersa, unda biz insoniyatni o'zgarishiga, yaxshi hayotga ko'chishiga, pozitivda bo'lishiga, ruhiy rivojlanib, ruhiy ulg'ayishiga, shaxsiy rivojlanib, shaxsiy ulg'ayishiga birgalikda katta hissa qo'shgan bo'lamiz. To'g'rimi azizlarim? Azizlar, sizlarni ichlaringizda insonlarga yordam berib, ularni ruhiy va shaxsiy rivojlanishiga yordam beradigan, yordam berishni istaydigan odamlar bormi? Agarda ha, shunaqalar bo'lsa ichingizda, unda iltimos plus belgilarini qo'yib chiqinglar. Plus belgilarini qo'yib chiqinglar.
Ustoz, juda ham chiroylisiz. Katta rahmat. Moskva, Moskva. Sizni ko'rib qalbim yorishib ketdi, ura. Azizlarim, plus plus qo'yib yuboringlar, agar sizlar ham bugungi kunda insonlarga yordam berib, o'z hissangizni qo'shayotgan bo'lsangiz. Malatsi, pluslar ketdi, pluslar ketdi. Malatsi azizlarim, judayam chiroyli. Demak, sizlar bilasizlar buni qanchalik maza ekanligini. İnsoniyatga yordam berish qanchalik maroqli ekanligini. Bilasizlarmi? Eng maroqlisi yordam berish emas. Eng maroqlisi shu inson sizga kelib rahmat aytsa. Mana shu daqiqa, mana shu vaqt sizga rahmat degan vaqt bu haqiqatdan ham siz qilgan barcha mehnatlaringiz, olgan bilimlaringiz, harakatlaringiz zoyo ketmaganiga tasdiq bo'ladi. Va bilasizlar, meni bunday shogirdlarim ko'p, bunday mijozlarim ko'p, bunday obunachilarim ko'p, hayotini men o'zgartira olgan obunachilarim, o'quvchilarim va mijozlarim ko'p. Va ulardan men doim rahmat eshitganman, eshitib kelaman. Shuning uchun men o'sha siz aytgan haqiqiy qalbdan xursand bo'lish nimaligini, ya'ni natija nimaligini bilgan va ko'rgan ustozlardan biri bo'laman. Hozir esa azizlarim, men sizlarga bir shogirdim, yana bir ajoyib go'zal shogirdim Dinara Umarovani sizlarga tanishtirmoqchiman. Dinara Umarova bugungi kunda O'zbekistonda o'zining psixologik yo'nalishida faoliyat yurityapti, insonlarga yordam beryapti va undan tashqari yuzlab, minglab mijozlarini yuqori natijalarga olib chiqyapti. Va men tepada aytib o'tganimdek, doim faxrlanaman o'quvchilarimni natijasidan, lekin Dinara Umarova bir vaqtlar bundan bir necha yil oldin meni kurslarimga o'qishga kelgan vaqtida hali bu yo'nalishda emas edi. Lekin o'qib, o'z ustida ishlab, rivojlanib, bugungi kunda O'zbekistonda o'z faoliyatini olib boryapti. Dinara azizam, shu yerdamisiz? Meni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Dinara. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat ustozim, minnatdorman. Judayam yaxshi. Dinara azizam, men hozir obunachilarga aytyapman-da, mana bu yerda shuncha ko'p obunachilar yig'ilgan ekan va men aytyapman, Dinara, meni kursimga o'qishga kelib, kurslarimizda o'qigandan so'ng uni hayoti o'zgardi, deyapman. Baribir buni o'zingiz aytsangiz boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'zingiz ayting. Albatta. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Ustozim, minnatdorman taklifingiz uchun. Shogirdlaringiz bilan doimo faxrlanib yurganingizdan bilmayman, o'tiram sizga ta'zimdaman. Chunki qalban berasiz, bor budingiz bilan ayamasdan hamma bilimlarni berib, bizga o'sha bilimlarni yuqqancha siz harakatda mas'uliyatda bo'lasiz. Albatta, bizga u bilim yuqishi bizning mas'uliyatimiz. Doimo trenerlikda ham ko'p o'rgatgansiz. 70% 50% bizda biz mas'uliyatli bo'lsak, albatta ustoz ham o'zini qaysidir foizlarida bizga yordam beradilar. Man bu kursga kelganimda 2019 yili oxirida kelganman. Hayotdan noligan, noshukur, Siz Start pulli Intuition kursimizga kelgan edingiz shekilli, to'g'rimi? Men sizni bo'ldim, uzr. intuitsiya man intuitsiya deb zapros berganman va juda ko'p joyda qidirganman va albatta O'zbekistonda bo'lishini xohladim. Mani ongim o'shanda umuman sig'dirmasdi, shu boshqa davlatlarda men o'qishim mumkin, shu menga bu narsa ruxsat bor va intuitsiya deb Google'dan berganimda qarasam O'zbekistonda ham bor ekan, xursand bo'lib topib Facebook'tan topgandim. Keyin Telegram'ga yuborishdi. Xullas, keyin to'lov qilib, to'g'ri, to'lov o'shanda man uchun katta edi. O'sha paytda kredit olganman, to'g'risini aytaman. Kredit olganman erimga, erimni ugovorit qilganman.
Va shuni aytmoqchimanki, mana shu art intuitsiya ikkida man o'qiganman. Art intuitsiyadagi olgan bilimim nafaqat baza bo'ldi menga, hayotimni keyinchalik rivojlanishiga, hayotimni tubdan o'zgarishiga art intuitsiyada bemalol hamma joyda ayta olaman. Nima uchun? Sababi u yerda aynan bizani ong ostimiz bilan ishlanadigan programmalar, bilimlar, ma'lumotlar shunaqa zo'r tuzilganki, va juda ham yumshoqlik bilan ustoz shu programmalarni tuzganlar, yumshoqlik bilan bizni olib chiqib, bizga o'sha ma'lumotlarni berganlar. Yana bir bor aytaman, men kelganimda umuman xayolimda yo'q edi psixolog bo'lishim, chunki men o'z ustimda ishlagim keldi. Chunki men hayotimni mas'uliyatini ana o'shanda o'sha peshanam bir necha marta devorga urilgandan keyin, munosabatlarim buzilib ketgandan keyin, pulsizlik, arendada turib juda qiynaldim desam ham bo'ladi. Aynan shular menga turtki bo'ldi va juda ko'p kasal bo'ldi bolalarim. Juda tinmay kasal bo'ldi. Bu ham bitta trigger, bu ham bitta o'sha sababi. Keyin uje bilganimdan keyin. Albatta, art intuitsiyada o'qigandan keyin zo'r o'zgarishlar bo'ldi. Bu hayotda sразу unda o'zgarish bo'lishiga ham odam tayyor bo'lishi kerak ekan mo'jizaviy ravishda. Shukronalikni ham aynan siz bizga birma-bir tushuntirib ketgandingiz. Qanday, nima, kechirimlarni. Men hali-hali shu esimda bor va bitta narsani aytamanki, inson o'z ustida ishlamoqchi bo'lsa, albatta mas'uliyatni o'z bo'yniga olishi kerak. Kerak bo'lsa uxlamasdan bajarardim. Buni ustoz o'zlariga ham aytganman, yozganman, yig'lab bajarardim. Chunki kunduzi bolalar bilan turmush o'rtog'iga uy ro'zg'or, kechasi o'zimga 1-2 soat uxlashga vaqt berardim, lekin tinmay ishlardim. Necha marta meditatsiya degan bo'lsalar, necha marta texnika degan bo'lsalar, necha marta yoz degan bo'lsalar, albatta hammasini bajarganman va natijasini men sizlarga hattoki umuman kutmagandim. Arendada turgan odam sразу 5 xonali uy oldi. Turmush o'rtog'ini oyligi birdaniga men даже buni не то что 50 barobar ham deyami, undan oshdi. O'zlariga mashina oldilar, menga mashina oldilar. Biz hattoki eng asosiy narsa men uchun munosabatlarimiz iliqlashdi. Shunchalik bir-birimizga yaqin bo'ldikki va farzandlarim, men mana shu o'smir davrdagi bolalar qanaqa gormonaliz bo'y bo'ladi. Hammamiz inoq bo'ldik, bir-birimizga podjeshka berishni o'rgandik va men hech kimni ayblamaydigan bo'ldim. Mana shu o'sha jirtva holatidan, ya'ni hammani ayblab o'tirib, nimandir kutib, davay olma pish og'zimga tushdimasdan, men uje hayotimni o'zim yarata olishimni o'zimdan nima bera olishimni o'rgandim va bu uchun ustoz sizga haqiqatan ham bu men uchun baza, bu men uchun hech qaysi bilimga alishmaydigan bilim, chunki aynan shu bilim orqali men uje davom ettirdim. Men institutni ham bitirdim, seminariy psixologam bo'ldim, hali ham rivojidaman, lekin mana shu bilim orqali mijozlar bilan ishlashim, aynan shu bilim orqali ular bilan kontakt o'rnatishim, aynan shu bilim orqali munosabatlarimni yaratishim va insonlarni boricha qabul qilib, ustozni qanchalik ulug' inson ekanligini to'g'risi ko'zimga yoshlar kelib ketdi hozir ustoz, chunki esladim qanchalik siz bilan birga ishlaganimiz va sizchalik ustozni to'g'ri hali ko'rmadim. To'g'ri siz talab qilardingiz, lekin shunaqa muloyimlik bilan, yumshoqlik bilan shunaqa chiroyli bizga yetkazib berardingizki, men bilmayman, sizga faqatgina rahmat deyishim mumkin. Hayotimni o'sha art intuitsiyadan boshladim qizlar. Art intuitsiyada men o'zgarish ko'rganimdan keyin keyingi pog'onaga meni turmush o'rtog'im o'zlari to'ladilar. Tabiblikka turmush o'rtog'im to'ladilar. Ikkiga ilohiy ayol birda biz edik. O'shanda esingizdami? Siz ochganingizda hali qanday nomlaymiz qizlar, maslahatlashamiz deganingizda turmush o'rtog'im o'zlari borib bankka perevod qildilar. O'qi, men sanni ko'rdim, sani o'zgarishingni ko'rdim deb. Umuman psixologlarni psix deb yurgan erkak qanchalik tan olganini bu prosta shokda. Haqiqatan ham
sayohatlar, pullar, xohlagan narsamni kiyaman, xohlagan joyimga boraman, mijozlar. Mana bu yerda uje umuman boshqa mavzu mijozlar ko'paydi. Mijozlar ishonishi boshladi. Uje o'zimni shaxsiy pulim bo'ldi. Oldin uyda o'tirib turmush o'rtog'imiki bar boshqa. Lekin o'zingiz topganingiz bu umuman boshqa. Va aynan siz insonlarga yordam bera olishingiz bu buni tasavvur ham bo'lmaydi. Va buni men ta'riflab ham bera olmayman. Hozir sizlarga bu qanchalik mana biz psixologlar, mana ustozlar o'zlaridan qanchalik ko'p olamga beradilar. Qancha ko'p o'zlaridan ma'lumot, bilim, mehr, sevgin shunchaki beminnat beradilar va shu narsani bizga o'rgatganlar uchun ustoz sizga rahmat. Sizni juda ham yaxshi ko'raman va art intuitsiya, men art intuitsiyani har doim ko'pchilikka maqtaganman va yuborganman. Juda ko'pchilik o'qigan, hamma rahmat deydi, hamma minnatdor bo'ladi. Chunki haqiqatan ham o'sha ong ostimizdagi, tub-tubidagi o'zimiz bilmagan, anglamagan o'sha e'tiqodlar bormi, bloklar bormi, juda ham yengillik bilan ishlanadi. Avvalambor inson o'zi tubdan o'zgaradi. Hayotdagi munosabatlar umuman boshqacha bo'ladi, olamga umuman boshqacha qaraysiz. Hattoki har kuni qaragan daraxtingizni rangi o'zi boshqacha bo'ladi. Quyoshga boshqacha qaraysiz. Uje o'sha siz aytadigan beminnat muhabbat bilan qarashni o'rgandim va juda minglab shogirdlaringiz men bilan menga qo'shilishadi. Buni aniq bilaman, chunki ko'pchilik bilan baribir gaplashamiz, suhbatlashamiz va doim eslab yuramiz. Rahmat ustoz. Dinarichka azizam, art intuitsiyadagi diagnostikalardan, konsultatsiyalardan foydalanyapsizmi? Albatta, albatta. Mana даже yaqinda ham men o'zimni prof kursimni ochishda ochishgacha уже bordim. U yerda mijozlarga ko'rsatish uchun, ya'ni kim keladigan bo'lsa, bittagina 3 minutlik diagnostika qilganimga insonlar shunchalik hayratdaki, shunchalik ular kutmagandi. O'zi ekspress diagnostika bu boshqa, to'g'rimi? Ozgina qilamiz, lekin to'liq diagnostika butun sessiya hisobidagi konsultatsiya, to'laqonli konsultatsiya. Men faqatgina 3-4 minut gapirdim. Shunaqa shkval mijozlar, shunaqa o'tziblar bo'ldi. Buni hech qayerda o'rgatishmaydi qizlar. Ko'p energoterapiya, psixologlar juda ham ko'p, lekin aynan bu yerda Talya ustozining o'rgatganlaridek to'g'ri, men ko'p o'qidim, lekin ko'rmadim. Qanday diagnostika qilishni, qanday his qilishni, qanday bu narsani avval inson o'zida ko'rib, o'zida qo'llab, keyin qanday bu narsani mijozlarga, ya'ni insonlarga yetkaza berishni juda ham zo'r. Aniq, tiniq, londa hammasi zo'r tushuntirilgan va haqiqatda ham juda ham chiroyli miyamizga bu joylashadi. Diagnostika sessiyalarga, o'sha aynan diagnostikaga juda ko'p mijoz. Chunki diagnostikada inson o'zini o'zi ko'radi. Inson o'zidan yashirgan ko'p narsani ko'radi. Qayerda bloklari borligini ko'radi. Tan ololmagan narsalarni o'sha oynaga o'xshab ko'rsatib berganingizdan keyin tan oladi. Va albatta hayratda va hamma so'rasa har doim Talya ustoz deyman. Talya, menga ko'pchilik Talya xalabini shogirdimisiz deydi. Da deyman. Katta rahmat azizam. Mana qarang, Dinara juda ko'pchilik so'rayapti-da. Intuitsiya, mana masalan art intuitsiya kursi hayotda diagnostikadan tashqari boshqa narsalarga ham kerak bo'ladimi? Yo faqat diagnostika uchun kerakmi intuitsiya? Degan savollarni menga ko'p berishadi. O'zingiz intuitsiyangizdan yana boshqa yo'nalishlarda ham foydalanasizmi diagnostikadan tashqari? Albatta, avvalambor men ayolman va aynan bizda ayollarda intuitsiya hammada bor bu. Hammada bor, kimdir lekin nimagadir qo'rqadi, kimdir bundan foydalanmaydi, lekin intuitsiya bu har doim biz bilan. Va men shunchalik uni rivojlantirishni xohlaganimdan berilib haqiqatdan o'z ustimda ishladim. Intuitsiya menga oilamdagi munosabatlarda yordam beradi. Farzandlarimda bo'lgan munosabatda, farzandlarim bilan qanday suhbat olib borish, aynan o'smir davrdagi bola, maktabgacha bo'lgan bola turmush o'rtog'im ruhlantirish, masalan, turmush o'rtog'imni his qilishim qanday keldilar. Masalan, qandaydir miraqiyatsiya bo'lsa, qandaydir
nima deydim aniq majlis bo'lsa, agar xavotirda bo'lsalar, his qiladi, chunki yaqin inson his qiladi turmush o'rtog'ini. Aynan ularga qanday, ularni qanday motivatsiya berish, ularga qanday ruhlantirish, umuman hayotda hamma joyda intuitsiya. Oddiy shu ovqat pishirganingizda ham bu sizga juda ham katta qandaydir yordam beradi. Ovqatingizga qandaydir energiya qo'shadi. Bu hammasini sizdan o'rganganman. Hattoki ovqat deganda ham qanday qilishni hozir aytsam, hamma joyda aynan siz aytgan gaplarni qaytaradigan, xuddiki qaytaryapman-u, lekin qizlar, men hammasini hayotimda haqiqatdan ham ishlatganim uchun intuitsiya faqat diagnostika uchun emas. Bu butun hayotingizni o'zingiz, bu hayotingizni his qilishi, bu o'zingizni o'zingiz tanishingiz va asosiy narsa, men nima oldim? Men o'zimni tanidim, qizlar. Men o'zimni kimligimni bildim, men o'zim nimaga keldim? Mana eng katta men uchun bo'lgan global o'sha muammo men uchun edi. Men o'zim nima qilyapman? Men kimman? Men faqat ayolman, faqat domohajaykaman. Yo'q. Yo'q, men ham ayolman, ham onaman. Ham psixologman, ham diagnostman, ham ta'lim ustozim, shogirdlarimman, ham o'quvchiman, ham trenerman va bu sizni qanchalik ko'p qirralaringiz ochilishiga ham aynan intuitsiyangiz bog'liq. Nimaga? Bu hissiyot, aynan o'sha hissiyot orqali siz xohlagan insoningiz bilan munosabatingiz juda ham zo'r, siz xohlaganday o'zingiz yarata olishingiz mumkin. Mana shuni aytmoqchiman. Nafaqat diagnostikada, hamma joyda, hayotingizning har bir jabhasida. To'g'ri va ozroq qo'shimcha qilaman. Intuitsiyada to'g'ri, ya'ni qalbga, yurakka to'g'ri bo'lgan qarorni tanlash ham osonroq bo'ladi. Qachonki biz intuitsiyamizni tilini tushunsak. Mana Dinarichka, azizam, mana qarang-da. Hozir bizani obunachilarimizni ichida salgina noto'g'ri fikr yuritilyapti va men oydinlik kiritish uchun sizga bu savolni beryapman. Men art intuitsiya kursimda magiyani o'rgatamanmi? Yo'q, qanaqa magiya? Yo'q. Icham bu qanaqa magiya emas, qizlar, mana oddiy hammalarga savol. Ko'pchiligilarni bolalar borda maktabga kuzatasizlar yoki maktabdan kelishida voy nimadir bo'ldimi bolamga deb nimadir qandaydir sizda hissiyot keladi. Bu magiyami? Bu magiya emas, bu sizni ichki ovozingiz, bu o'zingizni hissiyotingiz, bu intuitsiyangiz. Biz buni faqat biz art intuitsiyada buni rivojlantiramiz. Aynan agar siz o'sha diagnost bo'lib ishlamoqchi bo'lsangiz, sizga bu juda katta plus. Psixolog bo'lib buni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, bu juda ham sizga katta plus. Bu umuman magiya emas va agar siz art intuitsiyada уже o'qiyman deb qaror qilgan bo'lsangiz, buni hammasini ustozim juda ham chiroyli tushuntiradilar. Magiyani hech qayerga o'tib ketirmaydi. Umuman bu narsaga umuman o'sha din bilan ham aralashtirilmaydigan. Bu bizda bor, hammamizda bor. Hech qanaqa magiya emas, bu hissiyotimiz. Hissiyot bilan tug'ilganmiz, bu hayotimiz o'zi hissiyotlardan iborat, to'g'rimi? Aynan shu narsani rivojlantiramiz. Hech qanaqa magiya yo'q, bilmayman, kulgim keldi. Magiya emas, ustozim, yo'q. Adashasizlar. Bizni tanimagan, bizda o'qimagan obunachilarimiz shunday fikrga borishgan. Haqiqatan ham men 100% intuitsiyani rivojlantirishni o'rgataman, ya'ni bizda bor intuitsiyani. Bu yerda hech qanaqangi magiya yoki bo'lmasam boshqa bir yomon narsalar yo'q. Biz faqatgina intuitsiya bilan ishlaymiz. Ha, to'g'ri, biz insonlarni diagnostika qilamiz, lekin insonlarni his qilish bu ham o'zi aslida diagnostika hisoblanadi. Ya'ni bir xil paytda onalar shunday bo'ladiki, farzandlari chet ellarda bo'lsa, ularga sog'lomsiz bo'lib qolsa, yomon bo'lib qolsa, nimadir yaxshi emas voqea bo'lib qolsa, onalar his qiladi farzandlarini, uzoqda, uzoq masofada bo'lsa ham his qiladi va qo'ng'iroq qiladi, "Bolam, nima bo'ldi senga?" deb so'raydi. Mana bu o'zi aslida diagnostika bo'ladi. Oldindan his qilish yoki bo'lmasam qandaydir voqea bo'lganda his qilish, bu diagnostika bo'ladi aslida. Faqat biz buni his qildik deb aytamiz. Faqat his qildik deymiz, lekin o'zi aslida o'sha vaqtda diagnostika ro'y bergan bo'ladi. Farzand, ona bilan farzandni o'rtasida juda kuchli bog'liqlik bor.
instinkt, materinski instinkt va mana shu bog'liqlik orqali ona farzandlarini chuqur his qiladi. Lekin shu bilan birgalikda har bir inson nafaqat farzandlarini, boshqalarni ham xuddi shunday chuqur his qila oladi. Buning uchun intuitsiyani rivojlantirish kerak xolos. Sizda hozir Dinara nima bo'lyapti? His qilish borasida qanday ketyapti? Manda his qilish aynan intuitsiyam juda ham rivojlangan va men ham faxrlanaman bundan va bu menga juda yoqadi chunki bu menga yordam beradi. Juda ko'p yordam beradi. Ayniqsa psixolog bo'lib ishlayotganimda mijozlarni his qilishim, ularga qanday yordam bera olishim, qanday tavsiya bera olishim va aytganimda aynan oilamda ham men o'zi agar xarakterim bo'yicha qaraydigan bo'lsak, men spokoyni, oilali, ya'ni oilaga ko'proq e'tibor qaratadigan insonman. Aynan shu oilada ham o'sha aytganimdek, farzandlarimni, turmush o'rtog'imni bo'ladi, shunaqa telefon qilaman, qayerdasiz yoki nima bo'ldi? Bir xilda haqiqatan ham yo'qilib tushgan bo'ladi, yoki kech qolgan bo'ladi. Buni ona his qiladi, buni Lyubov ona his qiladi va aynan shu o'zimizdagi bor tabiiy hissiyotlarni biz ozgina o'sha ozgina emas, endi o'sha tabiiy yo'l ekologichni deymiz-ku, ana o'shanday rivojlantirishni o'rganamiz. Ochishni da aynan shu art intuitsiya o'rgatiladi. Faqat shu qizlar unaqa magiya ham yo'q, unday qandaydir boshqacha o'y-xayollar, boshqa narsalar umuman bu yerda yaqin ham turmaydi, yo'q. Mana Dinara, siz bir gap aytdingizda, sizni kursingizga kelgan vaqtimda pulim yo'q edi, kredit oldim dedingiz. Bugungi kunda o'sha olgan kreditingizga afsuslanasizmi? Yo'q, yo'q. Umuman afsuslanmayman. Agar bu kurs undan ham qimmat bo'lgan bo'lsa, unda agar qimmat yana hamda men uchun qimmat bo'lganda ham, unda ham kredit olganimda yo'q, men afsuslanmasdim. Umuman afsuslanmayman, chunki bu men ko'p o'shancha pulni to'ladim va 1-1.5 oy ichida menga qancha moddiyat keldi, menga uy keldi, menga mashinalar keldi, menga pullar, mijozlar bu million barobar dasha qaytdi. Qo'rqmayman shunaqa deyishga, chunki natijalarim ham sizlarda borda, men yozardim postoyanni. Yo'q, men umuman afsuslanmayman. Umuman dasha xayolimga ham kelmagan. Молодец. Mana qarang, Dinara, hozir bizni ko'p obunachilarimiz o'ylanib o'tirishibdi-da. Bu kurs 1 yilda bir marta ochiladi. O'qiymi, o'qimaymi deb o'ylanib o'tirishibdi. Men o'zim agar ularning o'rnida bo'lganimda 1 yil kech boshlaganimga qay bir tarzda afsuslangan bo'lardim-da. Masalan, misol, 1 yil kech boshlaganimga afsuslangan bo'lardim. Hozir ular mana shu yerda bizni tinglayotgan bo'lishi mumkin. Ularga nima deb maslahat bergan bo'lar edingiz? Ularga aman to'g'risini aytaman, chunki men sizni taniganimda sizda o'sha birinchi patok o'tib bo'lgan ekan, men o'shanda dasha afsuslandim, chunki men oldinroq buni Google'dan o'sha intuitsiya deb zapros bermaganimga. Men uchun 1 yil, 1 yilni ichida juda katta o'zgarishlar bo'lib ketadi, lekin demak o'sha vaqtda menga kerak bo'lgan. Endi agar kimdir hozir ikkilanayotgan bo'lsa, o'qiymi, o'qimaymi, qizlijonlar, umuman pulni ham dasha o'ylamanglar, harakat qilinglar, baribir sizlar o'zingizlardan nimadir berishingiz kerak da, sizlarga bu narsa juda ham katta bo'lib, bir ko'payib qaytadi va ustozimizni shunaqa ajoyib odatlar, nedir-chi odat, shunaqa dasha traditsiyada, traditsiya qanaqa o'zbekchasiga tugagandan keyin siz xayriyalar o'tkazasiz, bu qanaqa katta imkoniyat. Bu uncha dasha umuman O'zbekistonda unaqa hali bo'lmagandi da, xayriya aksiyalar deganday. Albatta, albatta. Dinara azizam, Dinara eshitilyaptimi? Bo'ldi shu yerda. Ha, ha, bo'ldi. Endi eshitdim. Orada uzilib qoldi, hech qisi yo'q. Bunday bo'lib turadi. Bu baribir texnika. Texnikaga hech qachon kafolat bera olmaymiz. Dinara azizam, men sizga bundan ham yuksak cho'qqilarni zabt etishingizni tilayman.
va o'quvchilaringizni yuqori o'rinlarga olib chiqishingizni tilayman. Ilohim, sizni o'quvchilaringiz sizni siz meni sevgandek sevishsin. Ilohim, orqangizdan doim borishsin. Azizam, men sizga ishonaman. Chunki albatta siz o'sha men boya aytib o'tdim-ku, daraxt eksak xursand bo'lamiz. Daraxt meva bersa 10 karra xursand bo'lamiz, chunki mevani iste'mol qilamiz deb. Xuddi shunday mana hozir sizni insonlarga yordam berayotganingiz, odamlarning hayotini o'zgartira olayotganingiz, bu qancha katta, avvalambor bu savob. Bu juda katta savob hisoblanadi. Birinchidan, ikkinchidan bu yaxshilik insonning ruhiy va shaxsiy rivojlanishiga yordam berish va bugungi kunda siz mana shunday faoliyat yuritib, insoniyatga yordam berib, o'z kurslaringiz va treninglaringizni ochayotganingizdan juda ham xursandman. To'xtamang. Davom eting. Davom eting, chunki aytamanki, 8 milliard inson bor bu dunyoda. Hammasini rivojlanishiga yordam berishimiz uchun bizni umrimiz yetmaydi. Shuning uchun to'xtamang, undan ham yuqori cho'qqilarga chiqing, o'quvchilaringiz minglab, millionlab bo'lsin azizam. Va sizni kutib qolaman. Katta rahmat bugungi efir uchun, vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun. Katta rahmat azizam. Rahmat ustozim, rahmat sizga, minnatdorman. Rahmat. Va azizlarim, mana ko'rib turibsizlar, Dinara o'zini hayotidagi voqeani aytib berdi. Ya'ni Dinarada mani oldimga, mani kurslarimga o'qishga kelgan vaqtida hatto kursga to'lashga puli bo'lmagan. O'sha vaqti sharoiti ko'tarmagan, lekin Dinara ikkilamasdan borib kredit olib o'qigan. E'tibor qaratinglar, birinchi kursimda kredit olib o'qigan. Hayoti o'zgarib ketgan, turmush o'rtog'i o'zgargan, daromadi o'zgargan. Ikkinchi kursimga turmush o'rtog'i o'zi bor o'qi deb ruxsat bergan va hatto 3-chi prof kursimni turmush o'rtog'i o'zi yonidan to'lab bergan. Qaranglar, qay darajada oz fursat ichida, ya'ni 1 yil ichida qay darajada hayoti o'zgarib ketgan Dinarani. Doim rivojlanish kerak, doim ulg'ayish kerak, doim o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Bu juda ham muhim. Agarda qandaydir belgi kutgan bo'lsangiz, hozir mana shu belgi siz uchun. Dinaraning hikoyasi sizga belgi bo'lsin. To'g'ri tanlov, qaror qabul qilishingizga ishora bo'lsin azizlarim. Intuitsiya hammaga kerak. Bu yerda hech qanday magiya yo'q. Hech qanday dinga qarshi yoki bo'lmasam qandaydir noto'g'ri irqlarga qarshi narsalar yo'q bu yerda. Noto'g'ri xulosa chiqarmanglar. Intuitsiya bu bizda bor narsa. Biz bu intuitsiyamizdan doim foydalanamiz va faqat uni to'g'ri rivojlantirish kerak azizlarim. Shuning uchun hech ikkilanmasdan kelinglar, yaqinda ochiladigan Art Intuitsiya kursimizda o'qinglar, hayotingizni go'zal tarzda o'zgartirib, insonlarga yordam bera oladigan darajadagi konsultant, intuitolog, konsultant bo'linglar azizlarim. Barchangizni sevaman va Art Intuitsiya 6 prof kursimda kutib qolaman azizlarim. Katta rahmat.